Ukrainadagi shu kecha kunduzda bo'lib o'tgan so'nggi voqealar. Zelenskiy Rossiya yadro sanoatiga qarshi sanksiyalar qo'llashga chaqirdi. Bu Ukraina Rossiyani ayblayotgan Zaporojye atom elektr stansiyasining o'qqa tutilishiga javobdir. Rossiyaning yadroviy terrori xalqaro hamjamiyatdan Rossiya atom sanoati va yadro yoqilg'isiga qarshi kuchliroq javobni talab qiladi dedi Ukraina davlat rahbari. O'z navbatida Rossiya tomoni avvalroq Ukraina bo'linmalari atom stansiyasini o'qqa tutganini aytgan edi. Ukraina davlat rahbari Vladimir Zelenskiy bir necha harbiylarini maxsus orden bilan mukofotladi. Ukrainaga amerikalik mashhur aktrisa Jessica Chastain tashrif buyurib, Vladimir Zelenskiy bilan uchrashdi. Shvetsiya Buyuk Britaniyaga ukrainaliklarni harbiy tayyorgarlikdan o'tkazish uchun o'qituvchilarini yuboradi. Shvetsiya qurolli kuchlari 2022-yilning 12-avgustidan 31-dekabrga qadar Buyuk Britaniyaga 120 nafargacha instruktor yuboradi. Ukraina fuqarolarini boshlang'ich harbiy tayyorgarlikka o'rgatish bo'yicha tashabbus Buyuk Britaniyaga tegishli bo'lib, boshqa mamlakatlarini ushbu harakatga o'z hissasini qo'shishga taklif qildi. Ukraina ommaviy axborot vositalari Ukrainaning bir qancha mintaqalarida portlashlar sodir bo'lganini xabar qildi. DHR vakillari Ukraina tomonini Donetskni piyodalarga qarshi minalar bilan raketalardan o'qqa tutganlikda aybladi. O't ochishni to'xtatish masalalarini nazorat qilish va muvofiqlashtirish markazidagi DHR vakolatxonasi ma'lumotlariga ko'ra, ukrainalik harbiylar shaharga petal piyodalarga qarshi minalari bilan 3 ta uragan raketasini otgan. AQSh va Hindiston Xitoy bilan bahsli hududdan 100 km uzoqroq masofada jangovar mashg'ulotlar o'tkazadi. G20 bo'lindi. Mamlakatlarning yarmi Rossiyani izolyatsiya qilishdan bosh tortdi. Bloomberg xabariga ko'ra, bu davlatlar rahbarlari Ukraina hududidagi urush tufayli Rossiya Federatsiyasiga qarshi sanksiyalar bo'yicha AQShni qo'llab-quvvatlamaydi. Agentlikning tushuntirishicha, ular Moskva bilan aloqalarini xavf ostiga qo'yishga tayyor emaslar. Ular shuningdek, bunday harakatlar o'z iqtisodlariga zarar yetkazishdan qo'rqishmoqda. Ukraina donini olib ketayotgan kema o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Sierra Leone bayrog'i ostidagi Razoni kemasi 1 avgust kuni bortida 26 ming tonna makkajo'xori bilan Odessa portidan yo'lga chiqqan va u Livanga yakshanba kuni ertalab yetib kelish kerak edi. Livan jamoat ishlari va transport vazirligining xabar berishicha, Livan shimolidagi Tripoli portida to'xtab turgan kema dastlabki aytilgan manzilga yetib bormasdan o'z yo'nalishini o'zgartirgan.